Армиямыз біздің таянчымыз ва сүйенчімыз, милләтіміз ғұрырыдыр. Оның сафларыда ватанымыз сархатларыны мұнасып хымая қалиоткен март ва жасур оғдарларымыз есі милләтіміздің фахру ифтхарыдыр. Қуанарлыйыз үшіндекі хар елі милләп сафташлары оларының қатарыдан мұнасып жойы келлемақты. Ammo vatan oldidagi yigitlik burchini ado etishdek sharafli vazifa tomon ketishdan avval bo'ladigan tayyorgarlik jarayonlarida korrupsiyaning yuzaga kelishi ko'ngilni xira qiladigan holatdir. Unutmang, qanday jabhada bo'lishdan qat'iy nazar, pora berish ham, olish ham va ushbu jarayonda vositachilik qilish ham birday jinoyat hisoblanadi. Barchamiz uchun O'zbekiston ona vatan ota maskandir. Qurolli kuchlarimiz safida xizmat qilayotgan har bir vatan posboni o'zining sharafli vazifasini bajarishda faxr iftixor tuyg'usini his etadi va biz barchamiz korrupsiyaga qarshimiz. Armiyamiz saflarida xizmat qilayotgan har bir askar o'z vazifasini sharaf bilan ado etadi. Chunki bizning mard o'g'lonlar buyuk ajdodlarning munosib avlodidir. O'zbekiston Respublikasi jinoyat qonunchiligida pora olish ham, pora berish ham, pora olish berishda vositachilik qilish ham jinoyatdir. Shu sababli pora olgan shaxs ham, pora bergan shaxs ham, pora olish berishda vositachilik qilgan shaxs ham bir xil jinoiy javobgarlikka tortiladi.